Bilarmidingiz, siz yechinayotgan paytda shaytonlar va jinlar avratingizga qarashayotgan bo'lishadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aynan shu yo'llar bilan o'zlarini jinlardan himoya qilganlar. Birinchisi, uydan chiqishdan oldin "Bismillah, tavakkaltu alalloh, la havla va la quvvata illa billah" deganingizda sizni farishtalar qo'riqlashadi. Uyga kirayotganda esa "Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh" deb aytish joizdir. Kiyinayotganingizda "Bismillahir rohmanir rohim" deb kiyin va yechishda "Bismillahir rohmanir rohim" deb yechgan inson shayton va jinlarga ko'rinmaydi. Uyqudan oldin esa payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytgan sunnatlariga ko'ra "Allohu la ilaha illa huval hayyul qayyum", Oyatul Kursi, ikkinchisi "Qul a'udhu bi robbil falaq va min sharri ma xalaqa", Falaq surasi, uchinchisi "Tabarakallazi biyadihil mulku va huwa ala kulli shay'in qodir", Mulk surasini aytib yotog'ingizni qoqasiz. Hadisga ko'ra, duolarni aytgan inson kechasi farishtalar qo'rig'ida bo'ladi va shayton unga yaqinlashmaydi.